O'zimni mana bu yerda turgan va legendarniy Bruce Lee laqabi bilan mashhur bo'lgan buqamni sotib yubordim. Meni aytyapti. Bu yerda turgan buqa do'stlar o'zimni sigirlarimning bolasi edi. Yoshlikdan o'zim katta qilganman. Buqaning yoshi 1,5 yoshar atrofida edi. Bundan oldingi bu yerda turgan katta partiyadagi buqalarni sotishni boshlagandan so'ng bu yerda joy ochilib qoldi. Shu yerda akalarim yonida tursin deb buqani shu yerga olib bo'ylab qo'ydim. Katta buqalarimga 5 kilo, 6 kilodan yem berardim. U buqaga ham do'stlar oti dunyo yem yemaydi-ku deb 1 kilo 1 kilodan, ya'ni ertalab 1 kilo, kechqurun 1 kilodan yem berishni boshladim. Katta buqalarimni oxirgisini 20 kun oldin sotib yubordim do'stlar. Sotganimdan so'ng u buqaga ham bir e'tibor berganimda o'zi yaxshi semirib tayyor bo'lib qolibdi. Buqani do'stlar yana 20 kun mobaynida boqtimda sotib yubordim. Jami hisobda 4 oy 120 kun turdi va 2 kilodan do'stlar 240 kilogramm yem bilan buqa tayyor bo'ldi. Buqani sotib yuborganim sababini aytib o'taman. Buqa o'smasdi, shunaqa kalta biqin bo'lib semirib qoladigan buqalar zotlar edi. Shuning uchun sotib yubordim. Shu o'rinda bitta narsani aytib o'taman do'stlar. Molga ko'p yem berish molni yaxshi semirtiradigan gap emas. Molga yaxshi sharoit qilib, kerakli ozuqani kerakli vaqtda tizimli ravishda beradigan bo'lsangiz, molingiz yaxshi semiradi. Buqani do'stlar bir amakamiz yaxshi niyatda to'y qilyapti ekan, shunga niyat qilib oldi. 110 ming so'mdan taroziga tortib berdik. Buqani ichini tozalab, yog'larini olib taroziga tortganimizda, ya'ni bo'g'izlov deydi, o'shalarni ham olib tortganimizda 187 kilogramm taroziga go'sht keldi. Va do'stlar 110 ming so'mdan sotib yubordik. Beton yaxta ekan-ku.